Nabi sallallohu alayhi va sallamni ko'rishda, tushda ko'rishda sabablari bor. Birinchisi salovatni ko'paytirish. Eng kami o'sha yotadigan tunida 300 ta bo'lsin. Eng kami 300 ta bo'lsin. Sunnatlarini lozim tutish. Misol uchun payg'ambar alayhi salomni kim ko'rmoqchi bo'lsa sunnatlarini mana ertamandan payg'ambar alayhi salom misvak sunnatlari. Nimani sunnat deb bilsak, shunga amal qilib ertamandan boshlab shuni qilib boramiz. Va sidqul qalb, qalbni rostligi, bu degani munofiqlikni yo'qotishimiz kerak ekan. Ya'ni munofiq degani bo'larmikin, bo'lmasmikin, ko'pincha bo'lmasa kerakmi, dindorlar gapiraveradi-yu deydigan narsa qalbdagi shu ish munofiqlik hisoblanadi. Payg'ambar alayhisalom aytdi, Alloh taolo aytdimi, bo'ldi, bo'ladi degan narsa sidqul qalb. Robbim ko'rsatsa aniq nabiy kiradi mana tushunga degan sidqul qalb bo'lishi. Va rasuliga qalban yaqinlash. Bu mashin joyi ozgina bizning go'yo yo'qolib qolgandagi nomli. Payg'ambar alayhissalomning siyratlarini kim o'qigan? Oxiri o'qiganlar bor. Payg'ambar alayhissalom oxiri siyratlarini o'qiganlar bor. Mashhabtada tugatdi. O'tgan oy tugatdi. 1 yil bo'ldi. U o'z o'qiganmizmi? Payg'ambar alayhissalomni qalban bog'lanish uchun hech bo'lmasa bir marta bo'lsa ham siyratlarini o'qib qo'yish kerak. Qachon tug'ilganlar? Payg'ambar deyamiz-ku. Hech bo'lmasa bir marta bo'lsa ham siyratlarini o'qib qo'yish kerak. To tug'ilganlardan vafot topgunlarigacha o'qiganmiz, hammamiz o'qiganmiz. Ko'zlaring yonib turibdi. Xudo rozi bo'lsin sizlardan. Lekin oxirgisichi desa muammoimiz bor. Ko'p siyratni o'qib turishimiz kerak. Shunda payg'ambar alayhisalomga qalban hech bo'lmasa yaqin bo'lamiz. Hadislarda ko'p o'qish kerak, qalban yaqin bo'linadi.